moskvadagi ko'p tarmoqli migratsiya markazi oddiy qilib aytganda saxarovaning filiali toshkentda ish boshlash arafasida endi toshkentda patent olsa bo'ladimi ayni damda o'zbekistonda moskva viloyati saxarova qishlog'ida joylashgan moskva ko'p tarmoqli migratsiya markazining vakolatxonasi ishga tushishga tayyor u yerda o'zbekiston fuqarolari moskvada ishlash uchun patent olishlari mumkin deydi o'zbekiston mehnat vaziri o'rinbosari erkin muhiddinov ria novosти bergan intervyusida biz markazning rasmiy ochilishi uchun o'n oltinchi o'n sakkizinchi mart kunlari moskvadan delegatsiya kutyapmiz degan o'zbekiston mehnat vaziri o'rinbosari erkin muhiddinov rasmiyga ko'ra ayni paytda rossiya ichki ishlar vazirligining pasport viza xizmati xodimlari toshkentda bo'lib ushbu vakolatxona ochilishining ayrim qonuniy masalalari hal qilinmoqda va bu ishlar mart oyida tugatilishi rejalanmoqda moskvadagi ko'p tarmoqli migratsiya markazi 2016 yildan buyon faoliyat yuritib keladi mehnat muhojirlarini rossiyada qonuniy bo'lishlarini ta'minlovchi zaruriy hujjatlarni rasmiylashtirishga ixtisoslashgan bu markazni moskva meri sergey Sabyanin muhojirlar uchun moskvaning darvozasi deb atagan edi markazning asosiy mijozlari o'zbekiston tojikiston ozarbayjon va ukraina fuqarolaridir mehnat patentini rasmiylashtirish xarajati bir kishi uchun o'rtacha 200 yuz aqsh dollariga to'g'ri keladi vaqtinchalik yashash guvohnomasi ruxsatnomasi rossiya fuqaroligini olish kabi xizmatlar narxi yanada ko'proq migratsiya masalalari bo'yicha mutaxassislar markazni ko'p bora monopolistik tashkilot ekanligini ta'kidlab keladilar markaz rasmiy saytida keltirilishicha pandemiya davriga qadar yiliga yigirma milliard rublga yaqin daromad qilgan rossiyaga ishga otlanayotgan o'zbekistonliklar uchun toshkentda patent olish juda qulay bu ularni rossiyaga kelgach patent uchun hujjat topshirib uning tayyor bo'lishini o'n to'rt kun kutishdan qutqarishi mumkin bu vaqtda muhojirlarning ishsiz o'tirishi yoki patent chiqqunicha noqonuniy ishlab turish jarayonida qo'lga tushish jarima va deportatsiya qilinishi kabi ko'ngilsizliklarning oldini oladi mehnat patenti rasmiylashtirilishi uchun muhojirga qo'yiladigan birinchi talab migratsiya varaqasi va migratsiya qaydi ya'ni migratsionka va registratsiya hozircha faqatgina rossiyaga kirib kelgach beriladigan bu ikki hujjatsiz ham patent rasmiylashtirilishi mumkinmi mü, yo'qmi bu borada ma'lumotlar yo'q ammo xabarda rossiyaga mehnat qilish uchun kelayotgan fuqarolar barmoq izlari va tibbiy ko'rikni rossiyada topshirishlari haqida so'z yuritilgan bu migratsiya markazining toshkent vakolatxonasida patent uchun ayrim zaruriy hujjatlarni rasmiylashtirish mumkinligini bildiradi tibbiy ko'rik barmoq izi olinishi kabi jarayonlar rossiyada bajariladi rossiyada pandemiya xavfi kamayib karantin cheklovlari yumshay boshladi moskva toshkent aviabiletlarining narxi ham tushdi mart oyining 1-10 kunligida 26 olti ming rubl atrofida bo'lgan bilet narxlari 8 martdan buyon 10-12 ikki ming rublga pasaydi muhojirlarga ish beruvchi korxona tashkilotlar yana migrantlarni ishga qabul qilish boshlanganini bildirishmoqda o'zbekistonda yuzlab kishilar rossiyaga ishga ketamiz deb chog'lanib turishibdi o'zbekiston kuzdan buyon rossiyadan o'z fuqarolari uchun eshiklarini ochishini so'rashmoqda ammo rossiya hozircha jim keyingi voqealar qanday davom etadi bbc o'zbek xizmatini kuzatib boring